Bunaqa, man, bilasizlar, Xitoydan g'alati narsalar заказ qilishni yaxshi ko'raman. Заказ qiluvdimda, manga to'g'ri kelmadi. Hozir keluvdik Mediga, man bitta qizdan so'radim, to'g'ri kelarmikan. Agar to'g'ri kelsa, sovg'a qilib yuboramiz. Siznikida telefon. Ularniki, ha. Так. Да. Man sig'dirib yuboraman. To'g'ri kelarmikan? Endi Xitoy narsasi baribir. Buni birinchi pastiga tiqish kerak ekan, manimcha. Lekin 15 da 16 to'g'ri kelmadi, chunki 17 to'g'ri 15 kelmadi. Pro Maxmi yo oddiymi? Bilmadim. 15. Да, 15 ga просто qiynalib qiynalib tiqish kerak ekan. Op. Op. A. Mana, Wow! bo'ldi. Wow, ana. Ana. Bu sizga. Rahmat. Qarang, telefondan bundoq qilib ko'ring. Как будет? Вот так, если поговорить.